Getir başına. Yine ne be? Hala değillik. Samaliyot. Sizdeki kubesi samaliyotan beresin. Hey, maşı. Tırası öyleyip kalaman da. Kiyo tamam gaday padaymaz mı? Şunca narsa bergenden göre ana kiyonu özünü bir kop kese bulmaz mı ki ne? Bu, la bu! Maşina 1991 yılında Daewoo Motors kampanyası tomonidan ishlab chiqarilgan. Bu maşinani haydash belgi rejasiga juda foydali. Chunki haydaganda taxtadek tik tus o'tirish shart. Sizeyani suradigan bor, lekin surishga joyi yo'q. Orqaga qaraydigan oyna bor, lekin orqani o'zi yo'q. Aynan Labo'nun kuzufiga tosh tekkan joyi chiqib zanglab ketadi. Aynan mana shu ruchka Sovet paytidagi misorobkalardan olingan. Aynan mana shu faradan zashigalkani orqasidagi fonar kuchliroq yoritadi. Oldin eshakni qanday ishlatishgan bo'lsa, hozir Labo'ni ham xuddi shunday ishlatishadi. Bundan ham 365 kun abagrev sizeniya doimo yoqib. Faqatgina bizda bosilmaydigan knopkali mashinalar ko'rish mumkin. Aynan mana shu narsa kichkina bolachalarni o'yinchoqiga o'xshatgan prikolni-da.